Assalomu alaykum, Xorazm Online kanalining qadrdon obunachilari. Mana nihoyat 2022-yilni yakunlab, 2023-yilni ilk kunlarida sizlar bilan ko'rishib turganligimdan juda ham xursandman. Yilning boshida video rolikimizni xush xabar bilan boshlamoqchiman. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senati tomonidan o'tkazilgan eng yaxshi ijtimoiy tashabbus Respublika ko'rik tanlovida Eng yaxshi ijtimoiy tashabbuskor fuqaro nominatsiyasi bo'yicha respublikada faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritdim. Video rolikimizni oxirigacha ko'rsangiz, sizga qiziq bo'lgan haqiqatlardan xabardor bo'lasizlar. Men Bahodir Ro'zmetov Xorazm viloyati Shovot tumani ijtimoiyat mahallasida tug'ilganman. 2018-yildan boshlab ijtimoiy tarmoqlarda Xorazm Online nomi ostida video roliklarimni chiqara boshlaganman. Ko'pincha faoliyatimni hayotda qiynalib qolgan insonlar, og'ir kasal, uysizlarni uyli qilishga qaratdim. 2022-yil uysiz qolgan boquvchisidan ayrilgan bolalarni uylari qayta qurildi. Ayrimlari qaytadan ta'mirlab berildi. Albatta, bu sizning ko'magingizda. Ayrim loyihalarda atrofimga Xorazmdagi blogerlarni chaqirib, kuch birlikda deb nom qo'yib, birgalikda harakat qilgan paytlarimiz ham bo'ldi. Sizlar bilan birgalikda qiladigan yaxshi ishlarimiz ko'pchilikni e'tiborini tortdi. 2022-yilning noyabr oyining o'rtalarida xalq deputatlar, Shovot tuman kengashi kotibiyati mudiri Umarbek Ro'zmetov va Shovot tuman xalq deputatlari mening qilayotgan tashabbuskor ishlarimni yuqori baholashdi. 2022-yilning dekabr oyining boshida xalq deputatlar Xorazm viloyati kengashi bosh mutaxassisi Palvon Nazar Ro'ziboyev boshchiligida mening qilgan tashabbuskor ishlarim ko'rib chiqilib, Xorazm viloyatida eng tashabbuskor fuqaro deb saralab olindi va respublika bosqichiga qatnashishga imkoniyat berdi. Oradan vaqt o'tib, O'zbekiston Respublikasi poytaxti Toshkent shahriga yo'l oldik. Yaxshi niyatda chiqqan yo'limiz ziyoratlarga boy bo'ldi. Xudo xolosa, Toshkentga yo'l oldik. Birinchi navbatda mana O'zbekiston Respublikasini birinchi prezidenti Islom Karimovni mana shu qo'yimgoh qo'yilgan yerni ziyorat qilish uchun keldik. Do'stlar, men bilan birga Umarbek Hamidjon. Assalomu alaykum. Keyin mana Palvonbek hamimiz bor. Hozir keladi. Viloyat tabiat bosh mutaxassisi. O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi, Me'morchilik yodgorligi, Hazrati Xizr masjidi. Mana shu asrlarda davlat muhofazasiga olingan. Mana shu oshi bozormi? Bolam, men hozir o'zi video olaman. Siz yo'q edingiz hozir. Ha, yo'q edim. Video yo'q edingiz. Ya. Ha, dans turib o'tibdan aytib. Ya, videoda aytgan palon ekan shu, do'stlar. Birgalikda, xudo xolosa. Boryatmiz, xudo xolosa nasibasida shu. Nasib. Bular ham katta rahmat. Qo'llab kelamiz-a? Ha. Katta rahmat. Qo'llab-quvvatlab ko'maklashib kelyotirlar. Xudo xolosa, bugun ishimizni ziyoratdan boshladik, yaxshi niyatlar bilan. Toshkentga qarab yo'l olamiz. Namoz zo'rat qo'ydilar, ber chiroyli, akkuratni ham ber. Xorazmda hozir yomg'ir yog'ib degan. Yo'q-a? 28-dekabr kuni Oliy Majlis Senati binosida bo'lib o'tgan taqdirlashda men uchun kutilmagan yangilik bo'ldi. Ro'zmetov Bahodir Zarifboyevich nomi Oliy Majlis Senati binosida yangradi va eng yaxshi ijtimoiy tashabbuskor fuqaro nominatsiyasi bo'yicha respublikada faxrli birinchi o'ringa munosib deb topishdi. Bu men uchun kutilmagan yangilik bo'ldi desam ham bo'laveradi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senati raisi Tanzila Norboyeva tomonidan birinchi darajali diplom va esdalik sovg'alar, kompyuter, monoblok, boshqa sovg'alar ham berildi. Oliy Majlis Senati binosidan xudo xolosa chiqdik mana O'zbekiston Respublikasi Toshkent shahri poytaxtimda. Palvon Nazar ham, Umarbek ham va yana bir yangilik do'stlar. Ko'rsatib beringlar. Birinchi o'rin
Ana dostlar. En yaxşı ictimai təşəbbüs Respublika Körək Tanlovu en yaxşı ictimai təşəbbüs Kör Fukara nominasiyası boyunca birinci oran sahibi Rozmetov Bahadır Zarifbayeviç. Birinci dərəcəli diplomdan təqdirlanadı. Özbekistan Respublikası Oliy Məclis Senat rəisi T. Narbayeva. Tanzila Narbayeva. Oliy Senat rəisi Tanzila Narbayeva tərəfindən mana qol qoyub verilgən. Katta rahmat hamməyinizə. Polandan zara. Katta rahmat sizə. Rahmat. Sizni və siz oxşan blogerlərimizi və xalqımızı, hamilə və tədbirkarlarımızın nə deyildi, hərəkətləri özlərinizə yüklənib. Katta rahmat mənə. Ürəkdən sizə katta rahmat. Əvvəlan bar. Kütçən nəticəmizə erişdik. Biz keçən bu gün həm Bahadır üçüncü özünü kanal azalarına, abunatçılarına ilan etdirədi bir yəngilikini. Mən adı Polan Bekamız danışdırıb ötdü. Birinci oran. Maladis. Münasib insan. Əvvəlan bar, bugünkü gündə tumanımız hakimi Adılbek Sadırlayış tamamından hər bir insanca, hər bir təşkilatca, hər bir ictimai təşəbbüskarga itibar fələq tutdu. Qalaversiyinə tumanımıza rəhbər ötkəyindən ki, əvvəlan bar birinci işini blogerlərimiz cəmatçılıq bilən işləşdən başladı. Bu da deyilən bir kətdə gəb bu. Rahmat. Adılbek Sadullayev işləm işləriyə muvaffaqiyyət diləyimiz. Tumanımız hakimi rəhbərimizə işi Bahadır namazı telefon arqalı bağlanıb, təbrikləb, özənəm təbriklər, təbrik isarlarını yetirdi. Bahadırın qovançına şeyrikmiz. Bu nəsəni aytış gərək də, bu nəsəni əlbəttə etiraf etiş gərək. İşləyən, haqiqi sıdqıdılıdan mehnət qılğan adamını bugünkü gündə rəhbəriyyət dərəcəsində yazazləb, etiraf etib, həməsini görüb, bilib oturdu. Əlbəttə. Rəhmət. Rəhmət sizlərdən mənə. Bizən abunəçilərimizdən rəhmət. Mənə şöyrəsə gəlişərəm birinci növbətdə. Abunəçilərimiz köməkləşdi. Amma kətdə rəhmət hamməyizə. Minnəmin kətdə rəhmət əgər. Bu da xalasa bu motivasiya verədi bu. Bu nəsə? Senatımız tamamlayın. Ərzə mən soğuqa bozsam bir mana blok. Bu xəbərini eşitgən dostlarım, yaqınlarım, obunəçilər, Shovot tuman hakimiyyəti, bloger, jurnalistlər, hətta ki, başqa vilayətlərinin tanıqlı blogerləri telefon arqalı yoki Telegramda yazıb təbrikləşdi. Toğru. Təbrikləşkə vicdanı qiynalıb ikki ağız yaxşı gəpini aytışkə qiynalgan bir dasturxonda tuz yeb yürgən ayrım blogerlərəm bor. Bu yutuqlar mənge yana da küçləraq motivasiya berədi. Meni qo'llab-quvvatlab turgan xalqimga ming rahmat. Sizlar sababli shunday yutuqlarga erishdim. Barchangizga bu yil juda omadli va baxtli yillardan biri bo'lsin deya shu joyda video rolikimni yakunlayman. Joningiz sog' va omon bo'lsin aziz obunachilarim.